Katyolni jigari desak ham bo'laveradi. Ishlamay qolgan. Assalomu alaykum. Qaddi baland qadrdonlar. Xudo xohlasa, klientimizga yaqinda katyol qo'yib berdik. Suv datchigi ishlamay qolgan ekan. Shularni almashtirib, xudo xohlasa, sizlar bilan ulashgim keldi. Buni ko'rishlar mumkin. Suvni ko'rsatib turadigan datchigi bo'ladi. Shu ishlamay qolgan. Servis tomonidan kelib, almashtirib, to'g'rilab berilyapti. Katyollarni chempioni desak ham bo'ladi bularni. Remeha Litrichlar yangi modeli. Alyuminiy qozon. Kimga shunaqa katyollar kerak bo'lsa, shunaqangi xizmatlar kerak bo'lsa, bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Pastga nomer qoldirib qo'yamiz. Sog' bo'lasizlar, salomat bo'lasizlar.